kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 76 test mol miqdorida is gazi va kisloroddan iborat aralashma o'zaro ta'sirlashib sharoit boshlang'ich holatga kelganda hajm 25% ga kamaydi hosil bo'lgan gazlar aralashmasi 36 olti temir ikki oksidini qaytarishi ma'lum bo'lsa dastlabki aralashmadagi co hajmini hisoblang unum 100% yoki ulushda 1 ga teng deb hisoblash kerak ekan reaksiyadan demak moddalar to'liq ishtirok etgan deb hisoblash kerak ho'p so ortiqcha miqdorda ya'ni mol miqdorda ekan va bunga kislorod bilan reaksiyaga kirishtirilgan shunda karbonat angidrit hosil bo'lgan reaksiya natijasida agar reaksiyaga e'tibor beradigan bo'lsak ikki mol so is gazi va bir mol kislorod bilan uch mol gaz reaksiyada ishtirok etadi ikki molga bir mol demak uch mol gaz reaksiyada ishtirok etadi va ikki mol gaz hosil bo'ladi natijada bu yerda gazni 1 molga kamayish kuzatilyapti delta s ya'ni konsentratsiya gazlarning konsentratsiyasi 1 molga kamayapti yoki gazlarning moli 1 molga kamayapti. mana shu kamayish 25% ekan boshlang'ich holatga keltirilganda hajm 25% besh kamaydi degani mana shu reaksiyaning stisemetriyasiga nisbatan demak kamayapti. Xo'p. hosil ortib qolgan co temir oksidini qaytarishi mumkin temir 2 oksidi berilgan bu yerda temir va karbonat angidrid hosil bo'ladi 36 olti temir 2 oksid berilgan temir 2 oksidini molini hisoblaymiz temir 56, kislorod 16, 72 yetmish bo'ladi bir moli Ha, 36 gramm temir esa temir oksidi esa 72 ga bo'lsam 0.5 mol chiqadi 0,5 mol temir oksidini 0,5 mol co qaytarishga yetadi chunki bir moliga 1 mol ishtirok etyapti reaksiyaga bir molliga 1 mol ishtirok etyapti va 1 mol temir va 1 mol karbonat angidrid hosil bo'lyapti demak sodan dan 0,5 mol ortib qolgan A sharoit boshlang'ich holatga keltirilganda 25% kamaydi deb aytgan bu yerda endi qancha ortib qolganini bilamiz 0.5 mol s so ortib qolgan lekin qancha reaksiyaga kirishganini bilmaymiz sni so normal reaksiyaga kirishgan x mol va x mol reaksiyaga kirishib kisloroddan 0.5x ni reaksiyaga kirishgan sarflagan hosil bo'lgan x mol karbonatangidrit va reaksiya 0.5x ga kamaygan 0.5x ga kamaygan va mana shu 25% degan ya'ni gazlar aralashmasi 0.5x ga kamaygan proporsiya bilan topdim buni Xo'p, dastlabki aralashmani umumiy hajmi ortib qolgan co 0.5 mol va reaksiyaga kirishgan CO. demak dastlabki aralashma mana shu va kislorod ham bor berdi 05 x hammasi 100% aralashmani beradi ya'ni 0.5 ortib qolgan co va x reaksiyaga kirishgan co va nol besh kislorod reaksiyaga kirishgan bu hamma aralashma mana shu 100% foiz, 25% esa nol x bu kamaygani gazlarni kamayishi nol x ga. endi mana shu tenglamani ishlaymiz bu yerda nol 15 x bo'ladi mana bu ikkalasi bir biriga qo'shiladi 15 x 1,5x ni ko'paytiraman demak yigirma beshga va yigirma beshni ko'paytiraman nol beshga hop o'ttiz yetti butun besh ix plus o'n ikki butun besh barobar yuzga ko'paytirsam buni ellik x bo'ladi shu tenglamani ishlaydigan bo'lsam o'n ikki butun besh barobar o'n ikki butun besh kga chiqadi mana o'ttiz yettiyu besh x bu yoq ayrish bo'lib o'tadi x teng 1 ga chiqadi demak dastlab 1 mol so reaksiyada ishtirok etgan va 0.5 mol kislorod reaksiyada ishtirok etgan bizga aytyapti dastlabki aralashmadagi ning hajmini hisoblang reaksiyada ishtirok etgan so 1 so, mol ortib qolgan so 0.5 mol hammasi bo'lib 1.5 mol bo'lgan hajmini hisoblang deyapti demak birga qo'shaman hop birga qo'shaman nol ni bir yarim mol chiqadi va bir yarim molni ko'paytiraman yigirma ikki butun to'rtga bir litr gazni hajmiga bunda chiqadiki o'ttiz uch butun olti litr bu b javob bo'ladi